Ishladi o'zi. Jahdingizmi? Hı. Ketyapman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Inshaalloh islom birodarlarni, bizlarni, sizlarni Alloh mo'minlarni Quba masjididamiz inshaalloh. Ya'ni islomda eng birinchi qurilgan masjid, yana hijratdan birinchi hijrat qilingan shu masjid yerda qurilgan, sahobalar qurgan, payg'ambarimiz qatnashgan masjid. Ya'ni eng birinchi qurilgan masjid. Bu yerda kim ikki rakat namoz o'qisa, ya'ni haj, umra savobini oladi. Amin. Siz qayerdasiz, mashalloh? Quba masjidida. Mashalloh. Namoz o'qidingiz? Allohga shukur. 10 rakat namoz o'qib, Mashalloh. kirib, 10 rakat namoz o'qib chiqdim. Mashalloh, mashalloh. Yani o'zizim. Endi ish haqida turaq, bunaqa bir suratga oling, bunaqa ham. Mana kapalar ham oldik. Quba masjidi. Bu yoqqa olib qo'ymaydi. Bu yoqqa. Mana zakon bilan, zakon bilan. Keyin turing. Bo'ldi, ko'p katta.